judayam ko'p bemorlarim, ayol bemorlar, qizlarimiz, yosh qizlarimiz, turmushga chiqqan, turmushga chiqmagan qizlarimiz hayz sikli betartib kelishi, kemasligi, oylab surilishdan murojaat qilishadi. Nima uchun bunaqa bo'ladi? Birinchisi, sizda tug'ma tuxumdon bachadon yetishmovchiligi holatlari bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, tuxumdonda kista paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Uchinchisi, balki siz homilador bo'lishingiz mumkin. To'rtinchisi, sizda tuxumdon polikistoz sindromi, ortiqcha vazn bo'lishi mumkin. Beshinchisi, eng ko'p uchraydigan sabablardan biri, sizda nosog'lom turmush tarzi, hayot tarzini betartibligi, uyqusizlik, noto'g'ri ovqatlanish, kola, fanta, flash, energetiklar, har xil gazirovani ichimliklar, fast food, tez pishadigan ovqatlarga ko'p iste'mol qilishingiz va sizda hayotda, oilada qaynona, qaynota, ota, ona, aka, singil, uka tomonidagi bosimlar va sizda mana bu miyangiz kompyuteringizdagi ortiqcha nagruzkani hisobida sikl betartib kelishi yoki buzilib ketishi yoki olti oylab kelmasligi mumkin. Men ko'p bemorlarimga aytaman, hayot tarzingizni doktor aralasha olmaydigan narsani siz hal qilib bering, men qolganini hal qilib beraman. Sizga manaman degan eng zo'r lichinani olgan taqdiringizda ham har xil femaston, regulon, dufaston shunga o'xshagan dorilar berishadi. U dorilarni olgan taqdiringizda ham sizda uyqusizlik, noto'g'ri ovqatlanish, hayot tarzini palapartishligi agar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni rejim bo'lmasa, regulyarni bir normal sport bilan shug'ullanib, vaqtida ovqatlanib, vaqtida uxlab, kechki sayrga chiqib, dam olib, tabiiy mahsulotlardan ko'proq iste'mol qilib yurmasangiz, sizga biror bir dori ta'sir qilmaydi. Maslahatim, sog'lom turmush tarzida bo'ling, vrach tanlashda adashmang, har xil gormonal preparatlarni bilib-bilmasdan ovurmang. Agar siz hayot tarzingiz yomon holatda bo'lsa, gormonlar faqat sizga plusga emas, minusga ta'sir qilib qolishi ham mumkin.